1963-yilning 22-noyabrida Dallas shahriga qilingan safar chog'ida AQShning 35-prezidenti Jon Kennedi otib o'ldiriladi. O'sha kuniyoq shahar politsiyasiga kelgan qo'ng'iroq asosida asosiy gumonlanuvchi sifatida Lee Harvey Oswaldni qo'lga olishadi. Shuningdek, uni yo'lda to'xtatgan politsiyachini o'ldirishda ham gumon qilishadi. Biroq Oswald ushbu ayblarni tan olmaydi. Oradan 3 kun o'tib, 24-noyabr kuni Oswald politsiya va jurnalistlar ko'z o'ngida shahar qamoqxonasidan okrug qamoqxonasiga o'tkazilayotgan bir vaqtda Dallasdagi tungi klublarning birining egasi bo'lgan Jack Ruby tomonidan otib o'ldiriladi. E'tiborli tomoni, bu hodisa to'g'ridan-to'g'ri efir namoyishi vaqtida sodir bo'lgan. Shundan keyin vitse-prezident hisoblangan Lyndon Johnson tomonidan Jon Kennedi o'limi sabablarini aniqlash bo'yicha maxsus komissiya tuziladi. Ushbu komissiyaning 10 oylik faoliyati natijasida asosiy aybdor sifatida Lee Harvey Oswald ko'rsatiladi. Garchi oradan yarim asrdan ko'proq muddat o'tganiga qaramay, haligacha amerikaliklarning kamida 60% Kennedi o'limining bosh aybdorlari topilmagan deb hisoblaydi. Ba'zi taxminlarga qaraganda quyidagilardan biri yoxud bir nechtasi prezident Kennediga qarshi qilingan suiqasdning ortida turgan bo'lishi mumkin. Sovet Ittifoqi Sovuq urush davrida bir-biriga ashaddiy raqib bo'lgan AQSh va Sovet Ittifoqi sodir bo'lgan kichik ko'lamdagi halokatlarni ham dushman tarafidan ko'rishi odatiy hol hisoblanardi. AQSh prezidentining o'ldirilishi esa tabiiy ravishda xalqaro munosabatlardagi global yetakchilik uchun asosiy raqib bo'lgan Sovet Ittifoqi, jumladan uning xavfsizlik, tashqi va ichki razvedka uchun mas'ul bo'lgan muassasa KGBning g'arb matbuotida ayblanishiga olib keladi. Bunga Harvey Oswaldning bir qancha muddat Sovet Ittifoqida bo'lgani va u yerda SSR fuqarosiga uylangani ham muayyan ta'sir ko'rsatgandi. Oswald qo'lga olinganidan so'ng so'roq qilinganida Sovet Ittifoqida bo'lgani tufayli aybni unga yuklashayotganligini aytgandi. Vitse-prezident Lyndon Johnson Turli so'rovnomalarga qaraganda haligacha amerikaliklarning taxminan 20% vitse-prezident Lyndon Johnsonni Kennedining o'limi ortida turgan shaxs deb hisoblashadi. Johnsonni ayblovchilar bunga asosiy sabab sifatida vitse-prezidentning Kennedilarni umuman yoqtirmaganini va 1964-yilda bo'ladigan saylovlarda Kennedi g'alaba qozonsa, uni vitse-prezidentlikka qo'ymoqchi bo'lmaganligini ko'rsatishadi. Markaziy razvedka boshqarmasi MRB 1995-yilda AQSh armiyasi razvedkasi sobiq ofitseri va Milliy xavfsizlik agentligi xodimi bo'lgan Jon Newman Kennediga qarshi yashirin operatsiyani Kubada Castro tuzumini ag'darish uchun tashkillashtirgan isyon muvaffaqiyatsiz yakunlanganidan so'ng MRB direktorligidan Kennedi tomonidan olib tashlangan Allen Dulles rahbarligi ostida kechganini taxmin qiladi. Ba'zi manbalarga qaraganda nisbatan ochiq fe'lli bo'lgan Kennedi bo'lajak saylovlarda g'olib chiqqandan keyin MRB faoliyatini maxsus tekshiruvdan o'tkazishni rejalashtirgan. Shuning uchun ham doim soyada qolishni xush ko'ruvchi MRB rahbariyati tekshiruvda qisman noqonuniy ma'lumotlarning jamoatchilikka ma'lum bo'lishining oldini olish uchun prezidentga qarshi fitnaga qo'shilgan degan qarashlar ham mavjud. FQB direktori Edgard Hoover Yana bir keng tarqalgan farazlardan biriga ko'ra, suiqasd ortida AQSh Federal qidiruv byurosi direktori John Edgard Hoover turgan bo'lishi mumkin. 1962-yilda Allen Dulles MRB rahbarligidan olib tashlanganidan so'ng ko'pchilik navbat Hooverga kelgani to'g'risida shubha qilmay qo'ygandi. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib, ba'zi jurnalistlar va tarixchilar Hooverni suiqasdni uyushtirgan bosh subyekt sifatida talqin qilishadi. Keyinchalik Amerika matbuotida Hoover FQB yurisdiksiyasini ko'p bora buzgani va hattoki o'z xodimlari orqali siyosiy rahbarlar to'g'risida muhim ma'lumotlar to'plab borgani hamda bu ma'lumotlardan prezidentlarga bosim o'tkazish uchun foydalanganligi to'g'risida materiallar chop etilgan. Hattoki AQShning 1969-1974-yillardagi prezidenti bo'lgan Richard Nixon 1971-yilda kichik doirada Hooverni ishdan ololmasligining sabablaridan biri sifatida FQB direktorining unga nisbatan ta'zyiq o'tkazishi mumkinligini ko'rsatgandi. Harbiy siyosiy kompleks
1961-yil 17-yanvarda AQSh prezidenti general Eisenhower o'z lavozimini tark etishidan oldin qilgan xayrlashuv nutqida xalqni harbiy sanoat kompleksining qudrati o'sib borayotganligidan ogohlantirgan, hukumat ishlarida uning nojoiz ta'siridan ehtiyot bo'lishga chaqirgandi. 1960-yillar boshida Vyetnamda harbiy siyosiy mojarolar juda avj olgan bo'lib, AQShning o'z tarafdorlarini qo'llab-quvvatlab, ushbu mamlakatga qurolli kuchlarni olib kirish masalasi yuqori siyosiy doiralarda ochiq muhokama qilinayotgan va so'nggi hal qiluvchi qarorni qabul qilish mamlakat rahbari va oliy bosh qo'mondon prezident Kennediga bog'liq bo'lib turgandi. Ko'pchilikning fikricha, Jon Kennedi Vyetnamga AQSh qo'shinlari to'g'ridan-to'g'ri kiritilishiga qat'iy qarshi edi. Shuningdek, ushbu mamlakatga yuborilgan harbiy maslahatchilarni chaqirib olmoqchi bo'lgan. Kennedi o'limidan so'ng oliy rahbarlik lavozimiga kirishgan Lyndon Johnson qotillikda vyetnamliklarni ayblagan. Oradan ma'lum vaqt o'tishidan so'ng, aynan uning buyrug'i bilan ushbu Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatiga AQSh harbiylari ommaviy ravishda kiritilgan va bu Amerikada jamoatchilik hamda hukumat o'rtasidagi kuchli qarama-qarshilikka sabab bo'lgandi. Bir qancha siyosiy tahlilchilar va tarixchilarning fikricha, Johnsonning Kennedini vyetnamliklar o'ldirganligi to'g'risidagi fikridan maqsad amerikaliklarni bo'lajak urushga ruhan tayyorlash edi. Kubaliklar. Kennedi davrida Kubada Fidel Castro tuzumini ag'darish uchun bir qancha harakatlar amalga oshirilgandi. Garchand Kubada Castro tuzumi saqlanib qolgan bo'lsa-da, ko'plab amerikaliklar uchun Kuba dushman bir davlatga aylanadi. Shuning uchun Kennedi o'limidan so'ng Amerika matbuoti qotillikda Kuba rahbariyati, xususan Fidel Castroni ham ayblab chiqadi. Shuningdek, Kennedi o'limi bo'yicha kubaliklarga daxldor yana bir mashhur suiqasd mavjud. Unga ko'ra, prezidentni Castroga dushman bo'lgan va AQShga ko'chib kelgan kubaliklar o'ldirgan bo'lishi mumkin. Prezident Kennedining Castro tuzumini amalda tan olishi AQShdagi kubalik immigrantlarning hafsalasini pir qiladi va ular Kennedini juda yomon ko'rib qolishadi. Ushbu nazariya tarafdorlarining fikricha, agar Kennedi o'lsa, bo'lajak prezident yana Kuba masalasi bilan jiddiy shug'ullanishiga va natijada Castro tuzumi tezda ag'darilishiga umid qilgan. Eng qizig'i shundaki, Kennedi o'limida bosh gumondor Lee Harvey Oswald ham Amerikadagi Castro tuzumi tarafdorlari safida bo'lganligi to'g'risidagi ma'lumotlar mavjud. Texas neft magnatlari. Kennedining o'ldirilishi ortida turgan deb taxmin qilinadigan guruhlardan biri sifatida Texas shtatidagi neft sohasi karchalonlari ham ko'rsatish mumkin. 1926-yildan beri Amerikadagi neft kompaniyalari juda katta soliq imtiyozlariga ega bo'lib kelardi. Hisob-kitoblarga qaraganda, o'sha imtiyozlar Texas neft magnatlariga yiliga o'rtacha $300 million daromad keltirgan. Kennedi prezident etib saylangandan so'ng uning asosiy maqsadlaridan biri soliq siyosatini o'zgartirish edi. Ya'ni soliq imtiyozlarini yo'qotish va shu orqali kelgan mablag' hisobiga o'rta tabaqaning turmush darajasini ko'tarishga qaratilgan ijtimoiy islohotlarni amalga oshirish bo'lgan. Yozuvchi Dick Russellning Juda ko'p narsani bilgan odam kitobida Kennedini o'ldirishga qaratilgan dastlabki rejani Hunt Oil neft korporatsiyasi rahbari Haroldson Lafayette Hunt boshchiligidagi magnatlar moliyalashtirganligini da'vo qiladi. Siyosatga o'ta qiziqishi bilan tanilgan hamda o'ta konservativ qarashlarni qo'llovchi va bu borada tashviqot ishlariga mablag' ayamaydigan milliarder Haroldson Hunt, shuningdek Clint Murchisonning ehtimoliy fitna qatnashchilari bo'lganligini Lyndon Johnsonning ma'shuqasi bo'lgan Madeleine Brown ham aytgan. 1963-yilda Kennedi neft kompaniyalari uchun asosiy soliq imtiyozlarini bekor qilishni taklif etadi va bu yirik neft biznesi vakillari doirasida katta vahima uyg'otadi. Chunki bu holatda neft kompaniyalari milliardlab dollardan mosuvo bo'lardi. Lekin Kennedi o'ldirilgandan so'ng prezidentlikka kelgan Lyndon Johnson va undan keyingi prezident Richard Nixon marhum Kennedining bu taklifini hatto ko'rib chiqishni ham rad etishgan. Uyushgan jinoiy to'dalar, mafiya. Prezident o'ldirilishi ortida uyushgan jinoiy guruhlar mafiya turganligi yoki prezidentga qarshi umumiy fitnaning bir qismi bo'lganligi to'g'risidagi qarash tarafdorlari ham mavjud. Ular Kennedi prezidentligi davrida bosh prokuror bo'lgan uning ukasi Robert Kennedi tomonidan uyushgan jinoyatchilikka qarshi keng harakatlar,
Amerikadagi mafiya tizimiga katta zarar keltirganligini aytishadi. Ba'zi jurnalistlarning fikricha, mafiya prezident Kennedini oradan olib tashlash orqali Robertning bosh prokuror sifatida faoliyatiga chek qo'ymoqchi bo'lgan. Bosh prokuror Robert Kennedining sa'y-harakatlari bilan nihoyat 1963-yil noyabr oyida asosiy gumondor Marchelloga qarshi sud boshlanadi. Lekin prezident Kennedi o'ldirilganidan so'ng Marchello oqlanadi va ozodlikka chiqadi. Carlos Marchelloning Oswaldning qotili Jek Rubyning yaqin do'sti sanalmish Dallasdagi yirik mafiya sardori Joseph Campisi bilan yaqin munosabatlari ham bir qancha tadqiqotchilarda jiddiy shubha uyg'otgan. E'tiborli tomoni, Ruby qamoqxonada vafot etguniga qadar Campisi doimiy ravishda uni yo'qlab borib turgan. Milliarder Aristotle Onassis. Aristotle Onassis va John Kennedy ilk bor 1958-yili Onassisning kemasida mehmondorchilikda uchrashadi. Ko'pchilikning fikricha, o'sha oqshomda Ari AQShning bo'lajak birinchi xonimini yoqtirib qoladi. 1963-yil avgustda Jacqueline Kennedyning singlisi Lee Radziwill uning Arining O'rta Yer dengizidagi kemasiga biroz dam olish uchun taklif qilgan. Milliarder to'g'risidagi biografik asar yozgan Frank Brandyning ta'kidlashicha, kemada haqiqatan ham sodir bo'lgan hodisa Aristotle Onassisning AQShning birinchi xodimini sevib qolishi bo'lgan. AQSh prezidentining kotibasi bo'lgan Evelyn Lincolnning kitobida yozilishicha, Jacqueline Kennedyning milliarder yaxtasida dam olayotgani to'g'risidagi turli mishmishlar matbuotga sizib chiqqach, John Kennedy qattiq g'azablanadi va xonimiga qo'ng'iroq qilib, xalqaro qaroqchi Onassisning yaxtasini tashlab tezda Washingtonga qaytishni buyuradi. Erining o'limidan so'ng Jacqueline Kennedy ikki bolasi bilan birga Manhattanda yashay boshlaydi. Aristotle Onassis uni tez-tez yo'qlab turadi. 1968-yilda Jacqueline o'zidan naq 23 yosh katta bo'lgan Onassis bilan turmush qurishga qaror qilgani Kennedylar oilasiga aytadi. Bundan ayniqsa sobiq birinchi xonimning qaynog'asi 1968-yili prezidentlik saylovlariga o'z nomzodini qo'ygan Robert Kennedy jiddiy norozi bo'ladi. Ammo 1968-yil 5-iyunda Los Anjelesda Robert Kennedy asli falastinlik Sirhan Bishar Sirhan tomonidan otib o'ldiriladi. Qotillikdan 5 oydan ko'proq vaqt o'tib esa 20-oktyabrda Jacqueline bilan Arining to'yi bo'lib o'tadi. To'y haqidagi xabarlardan so'ng Amerika matbuotida Aristotle Onassisning prezident Kennedy, shuningdek uning ukasi Robert Kennedyning o'limi ortida turgan shaxslardan biri bo'lishi mumkinligi haqida shov-shuvli maqolalar va hattoki kitoblar ham yozila boshlaydi. Ehtimol Aristotle Onassis Jacqueline Kennedyga do'stlik yoki sevgi sababli, balki o'z nomini tarixda qoldirish maqsadida uylangandir. Lekin bu nikoh uni Kennedyning o'limi bilan bog'liq gumondagi shaxslar ro'yxatiga qo'shgani rost. Balki 1968-yilda Robert Kennedy o'ldirilmaganida va u prezident etib saylanganida John Kennedyning o'limi ortida turgan shaxs yoki shaxslar to'g'risidagi ba'zi taxminiy fikrlar bo'lmasligi mumkin edi. Chunki o'z akasi qotillarni topish uchun Robert qo'lidan kelganini qilishni deyarli aniq edi. Ehtimol u shuning uchun o'ldirilgandir. Bu haqida sizning fikringiz qanday? O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Tarixchi.uz kanali bo'ldi. Biz bilan qoling.